ana qalbii madina li rasulillah agar barcha shaytonlar ramazon oyida zanjirband qilinsa unda qanday qilib odamlar gunoh qilishda davom etishadi Haqiqatan ham bu juda keng tarqalgan savoldir esimda hali maktab o'quvchisi bo'lgan paytlarim ramazon oyida barcha shaytonlar zanjirband qilinishi haqidagi hadisni birinchi marotaba eshitganim zahoti xayolimda savol tug'ilgandi xuddi barcha musulmon va musulmon bo'lmaganlar kabi menda ham agar shaytonlar haqiqatdan zanjirband qilingan bo'lsa nega unda odamlar gunoh qilishda bardavom bo'lishadi degan savol paydo bo'lgan bu savol payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning yuqorida eslab o'tgan hadisimiz asosida kelib chiqadi ushbu hadis imom ahmad musnatlari ikkinchi bob ikki yuz o'ttizinchi bet yetti ming bir yuz qirq sakkizinchi sonli hadisida va shuningdek imom nasaiy sunanlari beshinchi bob ikki ming bir yuz oltinchi sonli hadisida keltirilgan bu hadisda sevimli payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ey odamlar sizlarga ramazon oyi muborak oy keldi uning ro'zasini tutishni olloh sizlarga farz qildi unda jannat eshiklari ochiladi va jahannam eshiklari qulflanadi shaytonlar unda kishanlanadi unda bir kecha borki u ming oydan yaxshiroqdir kim uning yaxshiligidan mahrum bo'lsa dar haqiqat mahrum bo'libdi deganlar ushbu keltirilgan hadisga binoan shaytonlar zanjirband qilinar ekan shu payt mantiqiy savol tug'iladi agar shaytonlar zanjirband qilingan bo'lsa nega unda odamlar gunoh qilishdan to'xtamaydi mavzuga oydinlik kiritish uchun hadisdagi shaytonlar kishanlanadi degan jumlani shaytonlar o'ldiriladi yoki yo'q qilinadi deb tushunmasligimiz lozimligini ta'kidlab o'tmoqchiman ular hali hanuz mavjud shunchaki vaqtinchalik zanjirband qilingan ular o'ldirilmagan hali hanuz ta'sir kuchiga ega faqat oldingidek emas tushunarli bo'lishi uchun sizga bir misol keltirsam sher yoki yo'lbarsni ozodlikda hech qanday bo'yinboqsiz tasavvur qilib ko'ring jonivorni sizga tashlanishi yoki sizni g'ajib tashlashi ehtimoli yuqori ekanligi hammaga ma'lum ammo jonivorni qafasga solish bilan siz ham omonlikda qolasiz shunday bo'lsada omonlikda qolishingiz sizning xavfsiz masofa saqlashingizga bog'liqdir lekin qafasga yaqin yo'lasangiz yo'lbars yoki sher qafasda bo'lgani bilan sizga tashlanish ehtimoli yana yuqori bo'ladi shuning uchun siz xavfsizdagi jonivordan xavfsiz masofa saqlar ekansiz omonlikda qolasiz xuddi shu kabi vaziyat ramazonda ham kuzatiladi agar siz shaytondan xavfsiz masofa saqlasangiz omonlikda qolasiz agar qur'oni karimdagi 2 sura surai baqaraning 168 oyatiga nazar soladigan bo'lsak quyidagilarni o'qiymiz va shayton izidan ergashmanglar chunki u sizlarga ochiq dushmandir alloh subhanahu va taolo bizga ko'p marotaba shaytonning iziga ergashmasligimizni ta'kidlaydi alloh taolo shaytondan saqlaning demaydi chunki avomdan bo'lgan o'rtacha iymonli oddiy musulmon kishi ham oldidan chiqqan shaytonni ko'rsa albatta undan saqlanadi misol uchun bir qiz o'rta iymonga ega bo'lgan musulmon yigiti oldiga keldi deylik agar u qiz musulmon yigitiga tunni birga o'tkazish taklifini bersa musulmon yigit darrov bu ishdan chetlanadi tunni begona qiz bilan o'tkazish bu haromku bu zino deya darrov bu ishdan saqlanadi ammo yana o'sha qiz u yigitga telefon orqali qo'ng'iroq qilsa haligi musulmon yigit telefon orqali suhbatmi hech qisi yo'q bo'laveradi deydi telefon orqali qiz bilan gaplashgach qiz u yigitga McDonald's yoki KFC da birga taom tanovul qilishni taklif qiladi atigi bir necha minut yoki yarim soat qiz bilan birga tamaddi qilishmi Hech qisi yo'q bu ham bo'laveradi endi u qiz bilan birga ovqatlanish uchun McDonald's ga boradi bir oz o'tib qiz u yigitga kechki ovqatni restoranda yeyishga nima deysiz deb taklif beradi shunchaki bir qiz bilan restoranda atigi bir necha soatga ovqatlanishmi buni nimasi yomon so'ng qiz undan tunni birga o'tkazsak nima deysiz deya so'raydi shunda yigit qiz bilan tunni birga o'tkazishmi hech qisi yo'q bo'laveradi deydi mana shu shaytonning izidan ergashish deyiladi bu misol qur'onda keltirilmagan bu shunchaki mening misolimdir lekin Alloh shaytonning izlaridan bizni ogohlantiryapti agar shayton avomdan bo'lgan oddiy musulmon kishi oldida paydo bo'lsa musulmon kishi undan darrov o'giriladi va saqlanadi biroq shaytonning izidan asta ergashish haqiqiy xavf tug'diradi shuning uchun qachonki biz shaytonlar zanjirband qilindi degan gapni eshitsak ularning fitnalari cheklandi deb tushunmog'imiz lozim shu tarzda ko'pgina gunohlarning oldi olinishi mumkin agar biz gunohlarga yaqinlashishni boshlasak shayton ustimizdan g'alaba qozonishi va biz gunohkorlardan bo'lib qolishimiz ehtimoli yuqori bo'ladi shunday ekan agar biz ramazon oyida xavfsiz masofani saqlasak biror gunoh sodir etishimiz ehtimoli past bo'ladi lekin shaytonning yaqiniga yo'lasak, agar u xuddi yo'lbars yoki sherdek kishanlangan bo'lsa ham biz o'zimizni xavfga tashlayotgan bo'lamiz bu mening sevimli payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning shaytonlar unda kishanlanadi degan muborak hadislarini qay yo'sinda tushunishim edi shaytondan masofa saqlab biz o'zimizga xavfsizlikni ta'minlagan bo'lamiz masalaning ikkinchi tomoni haqida ham eslatib o'tmoqchiman ramazon oyida shaytonlar kishanlanishiga qaramasdan qolgan o'n bir oy ular ozodlikda yurishlarini esimizdan chiqarib qo'yamiz ushbu o'n bir oy davomida shaytonlarning bizga o'tkazib kelgan ta'sirlari ramazon oyida ham o'z aksini ko'rsatishi mumkin tushunarli bo'lish uchun men doim misollar keltiraman masalan narkodillerni olaylik yangi xaridorlarga ega bo'lish maqsadida ular ta'lim ta muassasalarida tahsil oluvchi yoshlar orasida tekinga giyohvand modda tarqatishni boshlashadi ular yoshlarni giyohvand moddaga qaram qilib qo'yishadi biroz vaqtdan so'ng esa ma'lum bir miqdorda pul so'rashni boshlashadi keyin esa giyohvand moddani o'ta yuqori darajada baholashadi bu vaqtgacha esa yoshlar giyohvand moddaga mutey bo'lib qolishga ulgurishgan bo'ladi agar narkodillar yo'q bo'lsa ham ular giyohvand moddani o'zlari qidirishga tushishadi yoshlar dorini qanday yo'l bilan bo'lmasin qo'lga kiritish ilinjida bo'lishadi hattoki narkodillar qamoqda bo'lsa ham bir yo'lini qilib tanish dorixonalarga murojaat qilishni boshlashadi chunki ular allaqachon qaram bo'lib qolishgan bo'ladi shuning uchun odamlar giyohvand moddaga yoki aytaylik shaytonga mutey bo'lib qolsa hattoki shayton zanjirband qilingan bo'lsa ham uning ta'siri baribir qolaveradi shuningdek biz insonlar ham gunoh qilishga odatlanib qolamiz shayton kishanlanganiga qaramasdan biz hali hanuz o'sha gunohni qilishda bardavom bo'lamiz ammo bu toifaga faqatgina o'z gunoh ishlariga qaram bo'lib qolgan odamlargina mansubdir hali og'ir gunohlarga odatlanmagan oddiy musulmonlar esa o'zlarini gunoh qilishdan saqlashlari osonroq kechadi yana bir holat ko'pgina ulamolarni ramazonda faqat kuchli shaytonlargina zanjirband qilinadi degan fikrlari ham mavjud shunga ko'ra ta'sir kuchi kamroq bo'lgan shaytonlar esa ozodlikda qolaveradi mana shuning uchun ham insonlar gunoh qilishda davom etishadi meni tushunishimcha alloh va taolo shaytonlarni zanjirband qilgan bo'lsada ular hanuz vasvasa qilish imkoniga ega bo'ladilar aynan vasvasa qilish bilan shaytonlar insonlarni yo'ldan ozishiga sababchi bo'ladi alloh taolo nas surasining birinchi oltinchi oyatlarida quyidagicha marhamat qiladi ular insonlar qalbiga vasvasa solib ketishadi ular orasida jinlar va insonlar bor bu yerda gap inson qalbiga berkinib vasvasa soluvchi shaytonlar haqida ketyapti ushbu shaytonlar orasida jinlar va insonlar eslab o'tilgan shu tarzda alloh subhanahu va taolo jindan bo'lgan shaytonlarni zanjirband qilib insonlardan bo'lgan shaytonlarni esa ozodlikda daydishini iroda etgan bo'lishi ham mumkin ya'ni shaytonlarning bir toifasi kishanlangan ammo insonlardan bo'lgan shaytonlar ham borku ular ozodlikda qolishi ham mumkin shuning uchun shaytonning qalbiga soladigan vasvasasidan nihoyatda ehtiyot bo'lish zarur aynan shu kabi vasvasa orqali ular insonlarni gunoh yo'llaridan yurishga undab qo'yishlari mumkin gunohga yaqinlashmaslik uni qilishlik ehtimolini pasaytiradi hadis sharifda ochiq oydin alloh taolo bizlarga ramazon oyida ro'za tutishimizni ta'kidlangani kelgan mening fikr ojizimcha shaytonlar siz ro'zador bo'lgan vaqtingizdagina zanjirband bo'lishi mumkin ya'ni bu yerda sizga vasvasa qila oladigan shaytonlar haqida gap ketmoqda shu tarzda alloh bizga ro'zani farz qildi va shaytonlarni kishanladi ro'zador ekansiz sizga vasvasa qiluvchi shaytonlar o'z ta'sir kuchini nisbatan yo'qotadi shuning uchun shaytondan omonda bo'lishlikning talab qilinadigan eng asosiy jihati ro'zador bo'lishdir agar siz to'g'ri niyat ila allohning roziligi uchun ro'za tutsangiz shayton sizga hech ham zarar bera olmaydi bunga amin bo'lish uchun musulmon o'lkalarda sodir etiladigan jinoyatlar ramazon oyida eng past ko'rsatkichlarda bo'lishiga nazar solish kifoya qiladi lekin ramazon oyida sodir etiladigan jinoyatlar sonini musulmon bo'lmagan davlatlarda kuzatsangiz holat o'zgarmaganini ko'rasiz sababi musulmon bo'lmaganlar ro'za tutmaydi shaytonning kishanlangani ham ularga tayinli ta'sir ko'rsatmaydi musulmonlarning esa aksari hammasi ham emas aksari ramazon oyida ro'za tutar ekan shunga yarasha bu oyda boshqa oylarga nisbatan jinoyat soni ham past ko'rsatkichda bo'ladi ammo bu vaqtda musulmon bo'lmagan davlatlarda jinoyatlar soni o'zgarmagan bo'ladi shuning uchun birinchi talab qilinadigan jihat ro'zani to'g'ri niyat bilan allohning roziligi uchun tutishdir madina studio tv dunyo bo'ylab qalblarga iymon ulashib kelayotgan mashhur islom da'vatchi olimlarning suhbatlaridan tarjimalarni havola etadi marhamat tomosha qiling fikr yuriting ulashing obuna bo'ling madina studio tv